Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi sport va harakatli o'yinlarni o'qitish metodikasi futbol fanidan video darsimiz mavzusi koptokni yon tomonlardan o'yinga kiritib berish, ya'ni koptokni outdan tashlab o'yinga kiritish texnik harakatini o'rganamiz. Barchamizga ma'lumki, futbolda yagona holat o'yinchilarga qo'yilgan o'ynashga ruxsat etilgan holat bu outdan to'pni o'yinga kiritayotgan vaziyatda amalga oshiriladi. Xo'sh, out bu qanday? Nima bu? Out agar koptok yon chiziqlarni to'liqligicha yerdan yoki havodan kesib o'tsa, bu out holati, ya'ni to'p maydondan chiqib ketgan hisoblanadi va to'p maydonni tark etishdan oldin qaysi jamoa o'yinchisiga tegib chiqib ketgan bo'lsa, demak, raqib jamoa o'yinchilari to'pni yon tomondan qo'l bilan tashlab o'yinga kiritib berishadi. To'pni yon tomondan o'yinga kiritishning texnik bajarilish usullari quyidagicha. To'pni yon tomondan tashlab o'yinga kiritayotgan vaqtda ikkala oyog'imiz ham yerdan uzilmagan holatda bo'lishi kerak. To'pni tashlayotgan vaqtda qo'limiz koptok bilan birgalikda bosh orqasiga o'tib, keyingina koptok o'yinga kiritilishi lozim bo'ladi. Agar oyog'imiz yerdan uzilsa yoki qo'limiz koptok bilan birgalikda bosh orqasiga o'tkazilmasdan bosh ustidan yo oldimizdan tashlab berilsa, bu xato hisoblanadi. Shu vaziyatlarni ko'rsatib o'tamiz. Birinchi vaziyatda mana ikkala oyog'imiz ham yerda uzilmagan holatda, koptok boshimiz orqasida, mana shu holatda koptokni maydonga tashlab beramiz. Mana bu to'g'ri holat hisoblanadi. Xo'sh. Xatolik holatlari bu koptokni tashlayotgan vaqtda bir oyog'imizni yerdan uzishimiz, bu xato hisoblanadi. Yoki sakragan holatda ikkala oyog'imiz ham yerdan uzilsa, bu xato hisoblanadi. Aytib o'tganimizdek, qo'limiz koptok bilan birgalikda yetarlicha bosh orqasiga o'tkazilmasdan koptok boshimiz ustidan yo peshonamiz oldidan tashlab berilsa, bu xato hisoblanadi. Shu bilan birgalikda e'tibor berishimiz kerak, maydonimizni chegaralovchi chiziqlarni ham kesib o'tmasligimiz kerak. To'p yon tomondan o'yinga kiritilayotgan vaqtda chiziq ustida yoki bo'lmasam chiziq tashqarisida turgan holatda koptokni o'yinga kiritib berishimiz kerak bo'ladi. Yana bir e'tiborli jihat shundaki, koptokni tashlab berayotgan vaqtda yugurib kelib tashlab berishimiz ham mumkin. Faqat bu holatda oyog'imiz yerdan uzilmagan va o'sha qo'llarimiz ko'rsatilgan holatda bo'lishi lozim bo'ladi. Oyog'imiz tovoni yerdan ko'tarilgan bo'lgan holatda ham bu xato hisoblanmaydi. Ya'ni to'pga tezligini kuchaytirish uchun bir oyoqqa tayanib, ikkinchi oyog'imizni tovonni yerdan ko'targan holatda, mana shu holatda koptokni uzatib berishimiz mumkin. Bilamizki, out holati ham bu standart vaziyatlardan hisoblanadi va kutilmagan holatda koptokni hujum chizig'iga yetkazib berib, raqib uchun kutilmagan vaziyatni sodir etish mumkin. Misol uchun, koptokni outdan, ya'ni yon tomonlardan tashlab berib o'yinga kiritishda futboldagi o'yindan tashqari holati amal qilinmaydi. Ya'ni hujumchi himoyachiga nisbatan darvozaga yaqinroq turgan bo'lsa ham, bu yerda o'yindan tashqari holat belgilanmaydi. Shunday ekan, outdan ham to'pni o'yinga kiritib, bevosita to'g'ridan-to'g'ri birinchi hujum chizig'iga yetkazib berib, hujumni samarali yakunlash mumkin bo'ladi. Xo'sh, endi ushbu to'pni yon tomondan o'yinga kiritib berish texnik usulini o'rganishda qanday mashqlardan foydalanish mumkin? Mana ko'rib turganingizdek, maydonda birga bir kvadrat maydonchalar hosil qilganmiz.
Mana bu kızıl maydonchamiz sal zo'roqda, sariq maydonchamiz esa bizga yaqinroq joyda joylashgan. Birinchi texnik harakatni o'rganishni boshlashdan oldin biz koptokni shu maydoncha ichiga tashlab berishni o'rganamiz va shu orqali koptokni bizga kerakli bo'lgan masofada kerakli joyga yetkazib berish malakalarini oshirib boramiz. Hozir buni amalda ko'rsatib ko'ramiz. Misol uchun har bir urinishda biz shu maydonchamiz o'rtasiga koptokni tushirishimiz kerak bo'ladi. Bu harakatlarni 5 urinishdan 2-3 martagacha bajarish mumkin. Misol uchun koptokni qo'limizga olib, texnik harakatni to'g'ri bajargan holatda koptokni o'sha maydonchamiz o'rtasiga tushirishga harakat qilamiz. Xuddi shu holatda bu harakatni o'zlashtirganimizdan keyingina masofani uzoqlashtirib, ko'nikamizni yanada mukammallashtirib borishimiz mumkin bo'ladi. Hurmatli tinglovchilar, bu bizning ko'pni outdan kiritib berish texnik harakatini o'rgatishga bag'ishlangan video ma'ruza darsimiz edi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.